Instagramda "Ertalab uyg'otamiz" degan loyiha chiqdi. Odamlarga ertalab telefon qilib uyg'otishar ekan. Akalarni bitta muammosi bor ekan, сообщения larga vaqtida javob berishga ulgura olishmayapti ekan. O'sha muammoni bir minut deganda yechib beramiz hozir. Chatplace degan servisga kirasiz, настройка dan o'zingizni Instagram akkauntingiz mana bu yerdan shuni tasdiqlab yuborasiz. Mana, login, parolni kiritasiz, bo'ldi. Avtomatizatsiya degan joyga o'tasiz, mana, "Создать" tugmasini bosib, готовые шаблоны tanlaysiz. Chat-bot на кодовое слово ni tanlab yuborasiz. Mana, "Начать заново". Kerakli so'zni belgilab qo'yasiz. Misol uchun, "Alo" degan so'zni odamlar sizga yozishadi va bot o'zi ularga javob beradi. Hammasiga javob berib chiqadi. Bo'ldi, shu oddiy ish bilan ishingiz bitadi. Agar siz mana shu odamlar sizga yozadi, telefonini tashlaydi va oxir oqibat bot o'zi Telegramga mana shunaqa ko'rinishdagi заявка ga olib kelib berishini xohlasangiz, aka, aloqaga chiqing. Bitta konsultatsiyada ishingizni hal qilib beraman. Bir tiyin pulingizni olmayman. Ishingiz menga yoqyapti, ishingizni barakasini bersin.